Bu dunyoda birodar mukammal xotin yo'q. Doim xotinning bitta sifati senga yoqmay turadi. Mo'min kishi o'zining mo'mina ayoliga g'azab qilmasin. Agar uning bir xulqini yomon ko'rsa, boshqasidan rozi bo'lar. Ha, ovqat shirin qilmaydi, lekin tili jag'i yo'q. O'sha narsa xursand bo'lib ketavering. Yoki tili jag'i zahar, ammo choqqon, uyni pazanda tutadi. Borda, to'g'rimi? Bitta yoqmaydigan sifati bormi? Yaxshi sifatiga qarab turib, uni ko'zingizni yumib qo'ying. Chunki u xotin ham sizni xuddi shunaqa muomala qilyapti sizga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayolini boricha qabul qildilar. Shunday qilsa, birodarlar, oilalarimiz buzilmaydi. Sovg'a berib turinglar ayollaringizga tez-tez. Sovg'a berib turinglar. Ayol kishiga qimmat sovg'a ham kerak emas. Qimmat sovg'a ham kerak emas. Ayol kishiga 20 ming turadi bitta atirgul. Jufti halolini xursand qilib turishlik uchun har vaqtda deydilar, unga bir tuhfa berib turishlik ham u erning vazifasi. Toyinki shu bilan oila mustahkamligi bo'ladi deydilar.